Assalomu alaykum, hurmatli Zavod Avto kanali bo'yicha do'stlar, zo'r narxda sizlarga Equinox qo'yib beraman. 2020-yil чистый американский bo'ladi. Holati вообще zo'r, 1 gram kirchilgan, chizilgan defektli yerlari yo'q do'stlar. Ikki dona пятно si bor, telefon qilsangiz tushuntiramiz. Holati вообще zo'r. Yashil stikerlar olinib turibdi. Benzinda avtomobil 104 ming kilometr yurgan. Kirchilgan, chizilgan, ko'ngilni xira qiladigan joylari yo'q 1 gram. Kelasizlar, tekshirib, haydab ko'rib olaverasizlar. Полный шумка qilingan do'stlar, mashina полный шумка. Yine beton bo'lib yotibdi. 1200 dollar Mers ходовой, 1000 dollar шумка qilingan. Balon holatlari ham paket desak ham bo'ladi. 4 dona balon ham zo'r holatda. Tayyor avtomobil. Salonlari вообще приятный bo'lib turibdi. Bilasizlar, Equinox'ning salonlari вообще zo'r, chiroyli bo'ladi. Yine ko'rishingiz mumkin. Сразу aytib o'taman, narxini 235 million so'm narx aytamiz. Ustida kelishib olsangiz bo'ladi do'stlar. 2 oy oldin shunday avtomobilni 270-280 milliondan sotilgan. Hozir bo'lsa 235 million so'm narxi вообще zo'r narxda turibdi. Barter variant ham bor. Xohlasangiz через bank ham aytib chiqarib olsangiz bo'ladi. 50 million bilan kelsangizlar, через bank aytib chiqarib beramiz. Xohlasangizlar barter variant ham bor. Kelasizlar, o'zingizni mashinani berasizlar. Ustini kelishasizlardan olib ketaverasizlar. Orqa bagajlar ham электронный bo'ladi. Knopkada ochilib beklanadi. Xullas, zo'r avtomobil, zo'r narxga qo'ydik do'stlar. 235 million so'm. Kelib tekshirib olishlaringiz mumkin bemalol yana. Salon holatlari ham вообще zo'r. 50 million bilan kelsangizlar, 3 yil bank aytib ham chiqarib beraman, xohlasangiz 4 yil chiqarib beraman. Xullas, 5,5 6 million so'mdan chiqib beradi, грубо aytganda. Yana ham kelsangizlar, oldindan berish shakar edi. Oldindan 60-70 million so'm bersangizlar, 4 million, 4,5 million so'mdan chiqadi. Xullas, tayyor avtomobil, bemalol kelib, tekshirib, xarid qilsangizlar bo'ladi. Like bosib, videoni Equinox izlab bilgan obunachilarga tashlab qo'yamiz. Chunki do'stlar, hozir to'yda trend bo'lib turibdi. Bemalol to'ylarga, kelin kuyovlarga olib mindirib haydasangizlar, kunina 400-500 ming so'm pul topsangizlar ham bo'ladi. Xullas, tayyor avtomobil, zo'ridan, yaxshisidan Equinox izlab bilganlarga shu videoni jo'natib qo'yamiz do'stlar. Like bosamiz. Hammaga shuning chiroyli chiroyli avtomobillarni olib haydash nasib qilsin deb qolamiz do'stlar. Hammaga omad. Kamida shunday avtomobil olib haydash sizlarga ham nasib qilsin do'stlar.